15 yanvar kunida YTHN Bazar оптом склад imizda, xudo xohlasa, mana ish kunlarimizni boshlab oldik. Bu videoni ko'rishdan oldin bitta layk bosib bering, sababi Avalon kompaniyasida eng chegirmaga tushgan katta motor konditsionerimizni qilib beramiz. Mana inverter motorli bo'ladi. Eng oxirgi modeli. Shu oldi ko'rinishlari ham shu nuqta nuqtali bo'ladi. Undan tashqari qo'shimcha tenti bo'ladi, Wi-Fi sistemasi, to'liq 3 yil kafolatlari. Bularni mana chegirma narxi 5 980 000 so'm chiqaryapti. Undan oldingi narx 6 550 000 so'mgacha chiqarganmiz. Xudo xohlasa, Texnobaza оптом склад iga kelib 5 980 000 so'mdan xarid qilib olib ketaverasizlar. Aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, доставка si бесплатно. Namangan tumani bo'yicha hamma joyga бесплатно. Hammani Texnobaza оптом склад imizda kutib qolamiz. Aksiyaga tushgan konditsionerimizdan foydalanib. Buni kichkina motori ham bor. Bu 33 kilo общий qadoqlangan kilosi bo'lsa, buni 28,5 kiloligi bor. Ulusi 4,5 million so'm sotilgan. Buni adashtirib qo'ymadi. Eng katta motori. Hammani Texnobaza оптом склад ga kutib qolamiz. Telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz.